Mana qattiq qarab polni uchibdi. Ya'ni akay Safar aytgan gap teppa to'g'ri ekan, ko'rding? Mana shuni Ali salom qoni sen ayt, bultur shara kelib shu bor edi, uchgan. Hech yolg'on gapni gapirma. Bultur mana Ali salom aytadi. Bultur shara kelgan bu nog'i yo'q edi. Necha oy bilan chiqaman bu ketgan. Devona agar bu bultur ketgan bo'lsa, o't chiqaydi. Bu yangi mana siljibdi. Mana qarang endi. Shu bu yil ketdi ana. Ana pirka aytyapti, chin aytadi. Yangi ketibdi axir. Ko'p bo'lsa birovning oyam bo'lgan yo'q. Mana ha, polni yangi siljigan toshlarni qara. Ya. Qo'rqmaydi. Uyingga? Toshbaqqa mana Xitoyga elchi o'tsa. Abu Bakr qara. Shunga mana u nimalar ekan? Nima? Eng katta tosh qara, daryo narsa shu yangi tushdi, ko'rding? Behad katta toshi. Ana shu toshni ko'ring, yangi tushibdi. Qamichlar polni bosilgan, ko'rding ha? Mana shu kuni uchgan axir, buni qara. Lotka. Ana lotka bizlarga keladi inshaalloh hozir. Minavuz nara qarab. Buzildi. Ayhu. Buni qara, achkari polni charchi dam olay eltirdi. Sviyaz olmaydi bera. Sviyaz olmaydi. Sviyaz nima kerak? Lotka buzildi-ku. Minavuz nara qarab, minavuz. Dari. Sudi qara, subhanalloh, tununigi to'q ko'rinadi. To'qni qara. Ya. To'qni qara. Su taya ko'rinadi qara. To'qni ko'ring tunugini.